Salom do'stlar, bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan birini ko'rsatib o'tamiz. Aziz do'stlar, ushbu programma orqali siz Wi-Fi dan yoki telefoningizni internetidan, ya'ni sizning kompaniyangiz, masalan, Umismi yoki bilan yoki uzmobile, xullas qaysidir kompaniya bo'ladigan bo'lsa, o'sha kompaniya sizni internet ishlatishingiz bo'yicha aldayapti yoki rostdan ham shuncha megabayt sarf qilganingizni mana shu programma orqali bemalol bilib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana bu yerda ko'rib ko'rishlaringiz mumkin. Bu programmani anchadan beri ishlatib kelyapman. Mana 22-apreldan beri ishlatdim. Sinab ko'rib oldin sizlarga keyin ko'rsatmoqchi bo'ldim. Xo'sh, bu yerda mana ko'rishlaringiz mumkin. Mobil, ya'niki mobil aloqangizdan ketgan internet trafiklari mana bu yerda kunini ham ko'rsatib qo'ymoqda. Bu yerda Wi-Fi dan ishlatgan internetingiz. Bu yerda esa jam. Mana pastki qismidan mana shu kunlar oralig'ida qancha megabayt ishlatganingizni bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, siz telefoningizga 1 gigabayt internet trafiki sotib oldingiz, mana shu 1 gigabaytlik internet trafikingiz necha kunda tugab qolsa, masalan, mana shu programma orqali o'sha megabaytlarni siz haqiqatan ham sarf qilmaganligingizni bilib olsalaringiz bo'ladi. Juda ko'pchilik aytadi, kompaniyamiz men ishlatayotgan kompaniya megabaytlarni o'g'irlaydi, yolg'ondagi megabaytlar beradi va uni yo'qotadi deyishadi. Mana shu programma orqali bemalol o'sha narsalarni tekshirib olsalaringiz bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib ushbu programmani bemalol yuklab ishlatib ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi.